Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, mana hozir Oltinkonga qizil stol stullarimiz ketyapti. Bu choyxonagachalik yoki magazingamikin? Mana hozir to'rttalikdan заказ qilishgandi. Trubalari qalin. Samarqand, buni selosi Rossiyadan kelgan, o'sha qimmatroq turadi ozroq. O'sha trubadan, hop, краска lari o'chmaydigan порошковый, laminatlarni yoni кромка qilingan hammasi. O'sha laminatlar ham 1,6lik qalindan, trubalari ham o'sha qalin trubadan, yaxshi trubadan. Hop, bular to'rttalik. Buni har xil ranglari bor. Ranglari xohlagan ranglaringdan qilib beramiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, G'o'rimsaroy degan qishloqda. Biz o'zimiz sexda qilamiz. Hop, telefon nomerlarimiz 94lik 680 38 77 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bularga ham ilgari qilib bergan ekanmiz. Hozir yana заказ qilishdi. Hozir, xudo xohlasa, Chodek degan joyga ham qilib bergan ekanmiz bir 2 yil oldin. Ular ham hozir yana заказ qilishdi. Ularga ham, xudo xohlasa, qilib beramiz, nasib bo'lsa. Namangandan Toshkent, Ohangaron, Chust, bular endi juda ko'p so'raydigan. Keyin Samarqand ko'p jo'natamiz, xudo xohlasa. Yana boshqa viloyatlarga ham bemalol jo'natib yuboraveramiz. Agar kimga arenda stol stullarga yoki bir boshqaga kerak bo'lsa, har xil stol stullarimiz bor. 10 xildan oshiq. Qandaydan xohlasalaring, rasmga olib jo'natsalaring ham bo'ladi yoki bo'lmasa ranglarini biz jo'natib ham yuboraveramiz, qanaqa ranglar kerak, qanaqa fasonda. Hop, bu yerda zangori ham turibdi. U zangordan ham заказ qilgandi. Ularni hozir yoyib ko'rsatmadik. Xudo xohlasa, ularni ham video qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga omad, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Подписаться ni bosib, layk tugmasini bosib qo'yasizlar malol kelmasa. Sog' bo'linglar.